Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan maqsad to'g'risida gaplashamiz va qisqacha bir hikoya aytib beraman. Undan keyin mavzuyimizni davom ettiramiz. Bir qishloqda donishmand bo'lgan ekan. U donishmand oldiga ikki aka uyga kelibdi. Ya'ni shogird tushish maqsadida. Chol bunga rozi bo'libdi, faqat bir shart qo'yibdi. O şart şunaqa idi ki, faqat bir kişini şagird qilib olaman deb şart qo'yibdi. Faqat bir muddatdan keyin kim sinovimdan o'tsa, shu menga şagird bo'lib qoladi deb aytdi. Shunda ikkala yigit ham aka-uka rozi bo'libdi bu narsaga. Undan keyin chol bir ish buyuribdiki, shu yer kavla bersangiz biz menga ora kavla bersangiz menga kerak degan maqsadda akal ukal istiqdildan ya'ni chin yurakdan yer kavlashni boshlashibdi. Chol biroz vaqt o'tgandan keyin kelib menga suv olib kelsangiz deb yana murojaat qildi. Shunda aka qilayotgan ishini tashlab suv olishga ketibdi. Ha, uka bo'lsa, qilayotgan ishida go'yoki cholni eshitmagandek o'z ishini davom ettiribdi. Aka yigit, ya'ni katta aka suvni olib kelibdi. Suvni olib kelib berib, yana ishiga qaytayotgan paytda chol aytibdiki, "Shu meni eski tomim bor. Shuni ta'mirlab bersangiz." desa, yana aka shoshib tomga chiqib ketibdi. Ya'ni tomni ta'mirlash uchun. Undan keyin uka yana o'z ishida davom etibdi. Undan keyin chol u ishni buyuribdi, bu ishni buyuribdi. Xullas hammasiga aka rozi bo'lib, unga yugurib, bunga yugurib hech qaysini bitira olmabdi, charchabdi. Ya'ni charchab o'tiribdi. Shunda chol miyig'ida kulib qo'yibdi. Ha, uka bo'lsa yerni kavlabdi. Yerni kavlab o'z ishini bitiribdi. Undan keyin tomga chiqib tomni ham ta'mirlabdi. Qolgan barcha ishlarini ham birin-ketinlikda bitiribdi. Bundan ma'no shuki, insonlar o'z ishini qilayotgan paytda, ya'ni o'zini ustidan turgan boshliq yoki biror mansabdor shaxs qo'lida ishlaydigan bo'lsa, bir ishni tugatmasdan ikkinchi ishga yuguradi. Buni tagidagi maqsad yaxshi ko'rinish. Bu yoqdagi ish qop ketsa qop ketsinki, unga yaxshi ko'rinish, ya'ni bizning tilda paxta qo'yish deyiladi. Shunaqa ma'noda. Inson lekin bitta maqsad qo'ydimi, ana shu maqsadga erishish uchun faqat o'zi fikri bo'yicha, ya'ni o'zini aqli bo'yicha ish tutish kerak. Agar to'g'ri yo'lda ketayotgan bo'lsa yoki to'g'ri ishni qilayotgan bo'lsa, u ishni oxiriga yetkazmasdan keyingisini boshlash bu xato, noto'g'ri hisoblanadi. Chunki ham vaqt ketadi, ham kuch ketadi. Na bu ish bo'ladi, na keyingi ish bitadi. Ya'ni ikkalasi ham chala qoladi. Shun bilan inson ruhiyati cho'kishi ehtimoli bor. Ya'ni keyin u ishni qaytib qilishga ehtiyojali nima deydi? Nima qiziqish qolmaydi umuman. Shu uchun avval maqsadni to'g'ri qo'yish kerak. U sizdan katta bo'ladimi? Sizni boshlig'ingiz bo'ladimi? Siz ishni to'g'ri qilyapsizmi? Masalan, misol uchun siz biror ishni to'g'ri qilyapsiz, ya'ni hech qanaqa xato, kamchiligi yo'q. Ha, keldi-da sizga ish buyuryapti boshqa ishni. Buni qilish kerak. Siz o'zingizni ishingizni tashlab ketmasligingiz kerak. Avval shuni bitirib, undan keyin unga o'tish kerak. Ha, bu boshliq
Bu unaqa, bu bunaqa, unga paxta qo'yish bilan o'tsangiz, siz o'zingiz maqsadingizni yo'qotib qo'yasiz. Shuning uchun avvalo o'zingizni hurmat qilgan holda maqsadni aniq qo'yib, bitta ishni tamomlab, keyingisini boshlash kerak. Haligi bola nima bo'ldi? Unga yugurdi, bunga yugurdi, cholga yaxshi ko'rinaman deb qancha harakat qildi, baribir eplolmadi. Yani hiç qaysi bir iş oxirigacha yetib bormadi. Uni vaqti ketgani va kuchi ketgani qoldi. Ha, ukachi, ha, uka o'z ishini vaqtida qilgani uchun undan keyin hammasiga ulgurdi va shogird bo'lib qoldi. Ya'ni buni ma'nosi siz qancha harakat qilmang, siz qancha yugurib yoqishga harakat qilmang, keyinchalik o'zingiz qilayotgan ishingizdan ham ayrilib qolishingiz ehtimoli katta. Shuning uchun o'ylabroq ish qilish kerak. Bu aynan hozirgi chiqayotgan Instagramda o'zini ko'tarmoqchi bo'lgan haligi degan ekan yoki boshqa bir har xil bemaza narsalar chiqarayotganlarga tegishli. Iloji bo'lsa ko'rishsa meni videoyimni javob qaytarishi mumkin. Chunki aql hushi joyida fahm farosati yetarli inson unaqangi bir o'zini tanitish uchun kerak bo'lsa u ishtonini yechish u menimcha to'g'ri kelmaydi. Agar aqlan sog'lom inson bo'lsa pul uchun yoki bir yaxshi ko'rinish yoki e'tibor o'ziga e'tibor talab qilish uchun u narsadan foydalanish menimcha noto'g'ri hisoblanadi. Shu bilan har bir narsani o'ylab, ya'ni me'yorda qilgan yaxshi demoqchiman. Bu videodan kim qanaqa tushunadi, nima deydi, buni ahamiyatsiz. Inson doim o'zini aqlli ko'rsatishini yoki meni gapim to'g'ri, ha bu nimayam bilardi, chiqib olib gapiraveradi deb haligi o'zinikini ma'qullamoqchi bo'lishadi. Ya'ni aka endi o'tgan boyagi hikoyadagidek aka rolida bo'lib qolishadi. Baribir hech kimga yaxshi ko'rinmaydi, oxiri yugurgani qoladi. Shu uchun o'z fikrimizda va o'z hurmatimizda yurganimiz ma'qul.